Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, mana yangi darvozamizni o'rnatib oldik. G'alaba qishlog'iga o'rnatildi. Bag'dod tumaniga. Rejimkalar go'ld rangda bosilgan. Bog'ichlari qo'yilgan, zamoklar zubr zamok. Taglariga kontnet shvillet. Profillari 6x4 1.5 stenkada. Listlarimiz 1.8. 2 qavatli. Stoykalari 8.8 1.5 stenkada bo'lgan. Bu darvozamiz kvadrat metri 1.200.000 so'mdan kelishtirib o'rnatib beriladi. O'zbekiston bo'yicha dastlabki xizmatlari bor. Vodiyga besplatni yetkaziladi. Toshkent vohalarga kelishilgan holat. Juda chiroyli holatda chiqdi darvozamiz. Ko'rib obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar. Nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Shumkalar bo'lgan. Rejimkalar qo'yilgan. Darvozamiz egasi, mana uyda egasi. Yopib qo'ying. Ma'qulmi darvoza? Orqalaridan tekis holatda. Yo'llar silliq. Yo'llar ozgina kirgan holatda bo'lgan. Zatorlarimiz tashqi zator qo'yilgan. Orqa tarafdan kraskalar ham cho'tga chiqqan. Xudo xolasa ishimiz ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Kelishda sifatli o'rnatib beramiz. Ochilib yopilishlarini ham ko'rishingiz mumkin. Ochilib yopilishlari yengil. O'zi ochiladi, mana yengil holat. Uylarga qo'yilgan. Joyga to'xtaydi, xudo xolasa. Ishlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, obunachilar aloqaga chiqaverasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like bosib. Eshikchamiz ochilib yopilishlari yaxshi. Kuzatuvchilar, mana xudo xolasa telefon qilaverasizlar nomerlarga. Kelishda chiroyli o'rnatib beramiz.